Uch toifa insonni duosi qabul bo'lmaydi ekan. Bu birinchisi, ota onasiga oq bo'lgan. Ota onasiga oq bo'lgan farzandni hatto Qadr kechasida ham mana shuncha sanog'ini Olloh biladigan farishtalar yer yuziga tushib duo qilganda ham qabul qilmas ekan, azizlar. Ota onangizni rozi qiling. Ularni bugun uzr ma'zur qiling. Ko'pchilik aytadiki, man, deydi, ota onamni, deydi, xafa qilmaganman, deydi. Ota onam menga qarab "Sani oq qildim" demagan, deb xursand bo'lamiz. Lekin ota ona farzandiga qarab "Sani oq qildim" deyishligi shart emas. Sizdan ranjib ko'zlariga tomchi yosh oldimi, siz o'zingiz bilmagan holda oq bo'lgan farzandlar ro'yxatiga tushib qolaverasiz, Alloh saqlasin. Agar ota onangiz sizdan ranjib yig'ladimi, siz ota onasini oq qilganlar ro'yxatiga tushib qolasiz. Ota onasini g'iybat qilgan ham, bilmasdan ota onani g'iybat qilib qo'yishi mumkin, ayoliga kirib yomonlab qo'yishi mumkin: "Ey, onam bundoq qildi, otam." Shu kunlarda uzr ma'zur qilib oling.